Bugun 2026-yil kunga yakshanba, 12 iyul kuni, do'stlar. Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Soatimiz ham 10 dan 5 daqiqa o'tibdi. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, kommentga hoziroq yozib qoldiringlar. Obuna bo'lgan bo'lsanglar, qo'ldan kelgancha обзор qilishga harakat qilamiz, do'stlar. Ha, aytgancha, mana shu videoni kimda kim moshina qidirib yurgan bo'lsa, o'shalarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Ekranga ikki marta tirs tirs qilamiz. Давай. Aka, assalomu alaykum. Sotiladimi bu, aka? Sotildi, aka. Qancha baraka bo'ldi? 18. 290 plyus bu? Aha. Ishkalar narxi, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizmi? Aka, assalomu alaykum. Sotiladimi bu? Sotiladi. Ma'lumotini aytib keting. Ma'lumoti 26 ming deyapmiz. 15 ming yurgan. Hyundai nimasi bu? Ioniq 5. 15 ming yurgan, краска toza. Краска kapotda bor. Nomeringizni ayting. 90lik 580 72 29. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Sotiladimi bu? Sotiladi. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2024, 24 ming yurgan, toza. Avtomat коробка. Avtomat коробка. Qolgani qancha berib olasiz? 11 200 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 97lik 624 99 90. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, puli yengil Cobaltga ulgurib qolinglar. Akalar, bugungi обзор imizda C16, aka, buni ma'lumotlarini bitta chiroyli qilib tushuntirib bering obunachilar uchun. Oldinchasi полный бронепленка bo'lgan, 8 oy тонировка разрешения si bor, ikkinchi pozitsiya bo'ladi. 360 kameralar bor, Hamma do'stlar. yo'q, обдув, обогрев orqalargacha. Капитанский сиденье. Salon holatlari, do'stlar, qoraga оранжевый kombinatsiya qilingan, do'stlar. Monitorlari bor, do'stlar, ya'ni hozirgi zamon talabidagi mashina, do'stlar. Ikkitalik, ya'ni lyuklar bor, do'stlar. Panorama lyuk. Ha, краска lari абсолютный top toza, Toza. Любой ustalariga, Любой любой проверка. проверка. Yonqislar hammasi joyidan. Любой проверка. Buni qancha qilib berasiz? Taqalganini aytavering obunachilar uchun. Bizda uzoq yaqindan kuzatadi hammasiga. 27 400, telefon qilishaversin, kelishtirib beraman Ustida chiroyli yana qilib. gap yo'q. Nomeringizni ayting. Naqd bo'lsa 98lik 576 96 79. Akalar, moshinani istarasi juda ham chiroyli holati, ya'ni qop qora qo'ya, ya'ni qora bayir, do'stlar, ya'ni kuzov holatda царапина, qirilgan, silgan joylari yo'q. Любой ustalarga ko'rib, kapot ustida kelib baraka qilsanglar bo'ladi. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotamiz, aka. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2006 yil, коробка da chishi bor, задний motor elektr. Taqalgani qanchaga berasiz? Чётко narx ayting, aka, sotib 2000. olasiz. 2000 ga. Nomeringizni ayting. 95lik. 112 41 75. Akajon, bozoringiz bersin. Baraka. Ha, ayting, aka, ma'lumotini. 21 toza, aka, metani bor. Taqalgani qancha beradi? Aka, mashina ketyapti 6300 dan tushib orqaga. beramiz, aka. 6300. Nomeringizni ayting, aka. 93lik 901 23 44. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Pulov bo'lsin, baraka bo'ldimi? Ma'lumotini aytib keting. 4250 ga sotdik. Yili nechi? 19. 2019, 4250, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, alaykum. sotildi, sotamizmi, aka? Sotildi, aka. Assalomu alaykum. Qancha, aka? 22, aka, 82 ming yurgan. 3 oyga nasiyasi bor, aka. Qancha? 5850. Ishkalar narxi, aka, barakasini bersin. Alaykum. Qancha, aka, ma'lumotini aytib keting. 2009. Aha. Mexanika, коробка. Mexanika. 4000 ga sotildi. Ishkalardan akalar, Matizni puliga baraka bo'libdi. Aka, assalomu alaykum. Ha, атмосферный. Qancha baraka bo'ldi? 16 mingga. Akalar, 16 mingga 8 ming? Akalar, yangi ekan, ya'ni hozirgi antikvar mashinalar, ya'ni bunaqasini hozirgi paytda topish qiyin. 16 mingga baraka bo'libdi. Sotamizmi, sotildimi bu? Sotildi, olaversin, olaversin. Qancha baraka bo'ldi? Nomeringiz ko'rinmaydi. 14 ga oldim. 14 ga, yil nechi buni, nechinchi pozitsiya? 25 20 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. Ishkalar narx, barakasini bersin. Charchamas, aka, ma'lumotini aytib keting, aka. Gazel turbo, 2012, 215 ming yurgan. Taqalgani qanchaga beraverasiz? Taqalgani 12,5 ga bermadim hozir. Nomeringizni ayting, ustiga nimalarsa berasiz, aka. 91lik 808 44 33. Akajon, bozoringizni bersin. Gap yo'q, aka. Aka, assalomu alaykum. Sotamizmi buni? Ma'lumotini ayting, aka. 2020, toza, krediti bor. Qanchaga beraverasiz? Qancha puli borga, aka? 2700 so'rayapmiz oldin, 4 yil Nomeringizni 4 yil ayting. qolgan, 1 yil to'langan. 99lik 696 90 90. Gap yo'q, aka, bozoringiz bersin. 45 ming yurgan, yil nechi, aka? 12. 12. 1.6 lyuks. 1.6 ekan. Qancha bo'lsa beraverasiz, aka? Hozir rosa antikvar bo'lib ketdi-yu, noyob. Ha. Buni, aka, 6,5 mingdan tushib beramiz. Kelishamiz. Taqalganini ayting, aka. 6200 ga beramiz. Olti. Nomeringizni ayting. 90lik 231 70 11. Краска lari абсолютно toza, Toza. Любой проверка. Besh Gap yo'q. Akalar, ulgurib qolamiz. Bunaqalari hozir noyob, 45 ming yurgan. Charchamayapsiz. Aka, qancha baraka bo'ldi, aka? 12 900. Yili 23 mi? 23, toza. 50 ming yurgan, propan, gaz, yumshoq balon. Tonirovka ruxsat? Tonirovkaga 10 oy ruxsat. Tayyor, gap yo'q. Barakasini bersin, ishkalarni. Bu baraka bo'ldimi bu корейский? Assalomu alaykum. Sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting aka, assalomu alaykum. Ma'lumoti 92-yil, краска si toza, пятно lari bor. Taqalgani qanchaga beraverasiz, aka? 3000ni o'tib bering deyishyapti. 3000 tevasida bo'lsa sotaman. Nomeringizni ayting, aka. 93lik 564 14 65. Akajon, bozoringizni bersin. Aka, assalomu alaykum. Sportage, aka. Sotdingizmi yo sotamizmi? Sotdim, aka. Qancha baraka bo'ldi, aka? 30 mingga, aka. Qanaqa, ma'lumotlarni aytib keting. 34 ming yurgan, 2023-yil, gaz, tonirovka, hamma narsasi bor, aka. Ishkalardan aka, kommentga yozsangiz, aka, obuna bo'lishadi. Gap yo'q, aka. Assalomu alaykum, aka. Sotamizmi buni, aka? Yo'q, oldik. Qancha, aka, sir bo'lmasa ma'lumotini ayting. 57ga oldik, 2013, ikkita detalda краска bor. 240 ming yurgan. Ikkinchi Gap yo'q, aka. Barakasini bersin ishkalardan. Hoji aka, assalomu alaykum. Baraka bo'ldimi bu? Baraka bo'ldi. Ma'lumotini aytib keting. 26-yil. MCM. MCM, кожа li. Ichi qora salon ekan. Qora salon. Qancha baraka bo'ldi, sir bo'lmasa? 12 900. Ishkalardan barakasi bersin. Akalar, 744 kilometr yurgan MCM baraka bo'libdi. Aka, assalomu alaykum, charcha. Aka, sotildimi yo sotamizmi? Sotamiz, aka. Ma'lumotini aytib keting. 2000-yil. Xo'p, 586 ming yurgan. Краска lari qanaqa? Краска si endi bor, aka. Oldi orqa печать mi? Oldi orqa печать. Taqalgani qanchaga berasiz? Faqat oxirgi narxini ayting. Taqal. Oxirgi narxi 1100 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 90lik 409 58 26. Akajon, bozoringizni bersin. Bo'lgan variantga ham beramiz. Variantga ham chiqadi. Akalar, telefonni pulga ulgurib qolinglar. Charcham. Baraka bo'ldimi, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka. 2020, 62 ming yurgan. Qancha baraka bo'ldi? 7550 ga bo'ldi. Shukalar narx, aka, barakasini bersin. Aka, assalomu alaykum. Charcham. Ha, aka, baraka bo'ldimi, aka? 2021, 9000ga, toza. 87 ming yurgan. Propan. Shukalar narx, aka, barakasini bersin. Akalar, тонировка lari ham bor ekan. Aka, assalomu alaykum. Bu sotamizmi, aka, yo sotildimi? Yo'q, qaytyapti, aka. Ayting ma'lumotini, sotib yuboramiz, xudo xohlasa. 19, aka, 170 ming yurgan. Mana eshikda пятно si bor. Pulni yengil qilib ayting, aka, xalq maslahati. 6800, aka. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 055 82 05. Akajon, gap yo'q, bozoringiz bersin. Bu sotildimi, aka? Charchamasdan, Redline qancha baraka bo'ldi, aka? 16 400. Yil nechi? 24. Ishkalar narx, aka, barakasini bersin. Aka, assalomu alaykum. Quliq bo'lsinmi? Qancha baraka bo'ldi? 8200. Yil nechi, aka? 23. Ishkalar narx, aka, barakasi. Aka, sotildimi bu? Assalomu alaykum. 6-pozitsiya. 6 plus. Qancha baraka bo'ldi? Hop, 25, 14 300 ga baraka bo'ldi. Ishkalar narx, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Baraka bo'ldimi? Yaxshimisiz? Qaytdagi? Ayting ma'lumotini, sotib yuboramiz. 2010dan, aka, yili 2010, 295 ming yurgan. Qancha bo'lsa beraverasiz? 6700 mingdan tushirib beramiz. Nomeringizni ayting. 90lik 232 35 95. Qachon bozoringiz bersin. Bu bo'lsinmi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 38 bo'ldi. Yil nechi? 13. Ishkalar narx, barakasini bersin. Aka, sotamizmi, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka. 18. Aha, mexanika, коробка, краска lari qanaqa? Краска si kalinkada пятно si bor. Taqalgani qancha beraverasiz, aka? Oxirgi narx. 56 ga beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 90lik. 290 03 04. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Sotiladimi bu, aka? Sotiladi. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2019. Malibu barlar qo'yilgan. Malibu barlar bor, ha. Tablo, подсветка lar hammasi qilingan. Qancha beraverasiz, aka? Taqalgan. Buni 6,5 mingga beramiz. Реальный avtomat коробка ni Avtomat коробка. Nomeri ayting. 90lik 232 91 91. Aka, gap yo'q, bozoringiz bersin. Akalar, ulgurib qolinglar, avtomat коробка 6500 ga. Assalomu alaykum, aka. Sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting, aka. 25, to'rtta yumshoq balon, propan. 4000 yurgan. Aha, bir marta yog' almashgan. Qancha beraverasiz taqalgani? Telefon qilishaversa 12 200danmi? Nomeringizni ayting. 91lik 676 17 88. Akajon, bozoringiz bersin. Kia Sonet sotildimi bu? Ha, sotildi. Qancha baraka bo'ldi? 16 100. Ishkalardan. Puli, aka? Yili 25? 25. Gap yo'q, aka, barakasini bersin. 13. Qancha baraka bo'ldi? 3300 ga. Ishkalar narxi, aka, barakasini bersin. Sizmi yo sotildimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotilgan yo'q. Ayting, sotib yuboramiz ma'lumotini. 16 yili, 177 ming yurgan. Mexanika, Chap коробка. qanotda краска si bor ozgina. Mexanika. Taqalgani qancha berib yuborasiz, aka? 6,5 ga beramiz. Nomeri 6200 ga beramiz. 93lik 932 52 05. Akajon, bozoringiz bersin. Sotamizmi buni, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka. 2022, toza, 139 ming yurgan. Avtomat коробка. Avtomat коробка. Qancha berib yuborasiz taqalgani, aka? 98ga. Nomeringizni ayting. 33lik 222 0090. Qachon bozoringiz bersa. Aka, assalomu alaykum. Quliq bo'lsinmi? Baraka bo'ldimi? Assalomu alaykum. Ha, bu akalarimiz olishdi. 2022-yil toza 75 ming yurgan, 9600 dollarga baraka bo'ldi. Shukalar narx barakasini bersin. Assalomu alaykum. Baraka bo'ldimi? Ha. Ayting ma'lumotini. Qancha baraka bo'ldi? 30 ming yurgan. 15500. Shukalar narx 23 mi 24 mi? Gap yo'q, barakasini bersin. Assalomu alaykum aka. Quliq bo'lsinmi? Qulluq aka. Yil ma'lumotini aytib keting aka. 2019 187 ming yurgan. Qancha baraka bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 8600. Shukalar narx aka, barakasini bersin. Aka, buni sotamizmi? Assalomu alaykum. Yo, oldingizmi? Ma'lumotini aytib keting aka, assalomu alaykum. 23 52 ming yurgan aka. Taqalgani qancha? Toza. 12,5 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 94lik 495 14 15. Akajon, bozoringizni bersin. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 21. Qancha baraka? 5,5. Ishkalar narxi aka, barakasini bersin. Sotildimi? Gap yo'q. Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting. 19 aka, 30% kraskasi bor, 8300 dan tushib beramiz. Nomeringizni ayting. 93lik 788 42 40. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi mexanik? 4200 ga berdik. Yil nechi? 14-yil. Ishkalar narx, barakasini bersin. Sotamizmi buni? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi ma'lumot? 7800. Yil nechi? 20. 99 ming yurgan. Ishkalar narx, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting. Yil nechi? 14. Qancha baraka bo'ldi? 3700. Ishkalar narx, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting aka. 22 aka, 210 ming yurgan. Taqalgani qancha berasiz aka? 4,5 ga bermadik, qo'shilsa beramiz. Nomeringizni ayting. 91 117 58 58. Qachon bozoringiz bersin? Aka, bu sotildimi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi ma'lumotini? 8 ga baraka bo'ldi aka. Yili 19. 2018 mexanika. Ishkalar narxi aka, barakasini bersin. Quliq bo'lsin bu? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 3800. Yil nechi? 18. Ishkalar narx, barakasini bersin. Ma'lumotini aytib keting aka. Ma'lumoti 23 ga 24 aka, 17 mingga bermadi. 1.6 likmi, 1.5? 1.6 full aka, 460 millionlik. Qancha berib yuborasiz? Taqalgani ayting. 17,5 oxiri aka. Yo'q, trekeri puliga, nomeri ayting. 91lik 111 23 21. Qachon bozoringiz bersa.